siz yaxshi niyat bilan o'zingiz uchun qandaydir tijorat yoki biznes boshladingiz albatta shu biznes orqali siz o'zingizni qalb kasbingizni missiyangizni va katta daromad ham topishni xohlagansiz lekin qandaydir sabab bo'lib bu biznesingiz sizni maqsadlaringiz va niyatlaringizga olib bormadi niyatlar amalga oshmadi azizlarim bunday holatda balkim siz o'z qalbingizga ost ongingizga murojaat qilishingiz to'g'ri bo'lar chunki agarda biznesda rivoj bo'lmasa demak motivatsiya tushib ketganini sababi qo'rquv xavotir uyg'onganida bo'lishi mumkin qo'rquv xavotir esa bu ost ongdagi buzg'unchi dasturlar hisoblanadi aynan shu sababli men sizlarni bepul darsligimga taklif etaman bu darsda siz biznesdagi chegaralarni bloklarni ommaviy raskopka orqali topasiz va yechasiz dars zoom platformasi orqali jonli onlayn formatda o'tiladi bu darsda siz o'z bloklaringizni topib yechib shaxsan menda tahlil qildirishingiz mumkin bo'ladi bloklaringiz yechilgandan so'ng siz hayotda imkoniyatlarni ko'rasiz koinotda chegara yo'q koinotda imkoniyat ko'p va bu imkoniyatni ko'rishga ko'p hollarda ichki qo'rquvlar xavotir stress xalaqit beradi siz bu qo'rquv xavotirdan qutulganingizdan so'ng sizda motivatsiya ko'tariladi va imkoniyatlardan oson va yengil foydalana olasiz